fast food so'zini har kim har xil tushunadi. Aslida ushbu so'z tez pishar ovqatlarning eng yirik maskaniga nisbatan qo'llaniladi. Fast foodlar vatani buni yaxshi bilarsiz. Amerika Qo'shma Shtatlari sanaladi. Turfa olam hozirgi videoroligida sizga fast foodlar to'g'risida 10 ta eng qiziq faktni taqdim etadi. Har oyda 10 ta amerikalik yosh boladan 9 tasi eng yirik fast food restorani hisoblangan McDonald's restoranida ovqatlanar ekan. 1970-yilda amerikaliklar fast foodlar uchun 6 milliard dollar sarflashgan bo'lsa, bu son 2011-yilga kelib 142 milliard dollarga yetgan. Ya'ni ular har yili shuncha pulni fast foodlarda ovqatlanish uchun sarflar ekan. 1990-yilda gamburger sog'liq uchun zararli oziq-ovqat mahsulot sanalib, uni o'sha yillari restoranda emas, balki ko'chada, burchaklarda yashirin tarzda aravachada sotishgan. Shimoliy Koreyada Coca-Cola va Pepsi-Cola ichimligini sotib olish uchun odamlar qancha bo'lsa ham pul to'lashga tayyor. Bu yerda bu salqin ichimliklar ochiq tarzda sotilmaydi. Umuman sotilmaydi desak ham bo'ladi. Gamburgerni ommaviy axborot vositasida ilk bor reklamasini Los Angeles Times matbuot xizmati qilgan bo'lib, eslab qoling, bu reklama 1894-yilda chop etilgan. Birgina Amerika Qo'shma Shtatlarining o'zida 300 mingta fast food restorani mavjud. McDonald's restoranlari bugungi kunda Braziliyada odamlarni eng ko'p ish bilan ta'minlaydigan kompaniya sanaladi. McDonald's restoranlari turli mamlakatlarning diniy va aholisining qarashlariga katta e'tibor beradi. Kichik misol keltiramiz. Ushbu kompaniya restoranlarida alkogolli ichimliklar sotilmaydi, ammo Germaniyadagi McDonald's restoranlarida pivo Coca-Cola'dan oldingi o'rinda sotiladi. Endi eng qizig'i, Amerika bolalari Santa Claus'dan keyin McDonald's nomini aytishadi. Tasavvur qiling, bu nomni 96% amerikalik yosh bolajonlar yaxshi bilar ekan. Kartoshka free amerikaliklar taomnomasida shu darajada ko'p ishlatilar ekanki, amerikaliklar 2010-yilning o'zida 3 million tonnadan ortiq kartoshka free yeyishgan ekan.